Assalomu alaykum, xonimlar va janoblar. Mana hozir biz Green Life O'zbekistonda degandek uyimizda turibmiz. Tarmoqli marketing sistemasi hammaga ham 6-7 yulduzli nasib qilsin. Ustoz shogirdlari boshimiz yerga tekkuncha taklif qilamiz. Hamkorimiz bo'linglar. Green Life degani yashil yaproq, tarjimasi yashil yaproq ekan. Korporatsiya juda chiroyli rivojlanyapti, ko'z tegmasin. Bu yerda bizni hozir kirishimiz $400dan xudo xohlasa $2000 koronagacha hamkor bo'lamiz. Xalqaro hamkorliklarimiz kutamiz. Mis muborak. Bunga pasport va 400 yoki $2000gacha bo'ladi. Qalbaki mahsulotlardan ehtiyot bo'ling.